qozoq bilan nemis bahslashib qolibdida qozoq aytibdi qimiz bu debdi qozoqlarniki debdi nemis yo'g'ey qimiz bu nemislarniki yoq qozoqlarniki yo'q nemislarniki deb ikkalasi bahslashib tursa bir otaxon kelib qolibdi tinchlikmi bolalarim nima bu baqir chaqir nima bu nima gap otaxon mana sizni yoshingiz ulug' ayting qimiz bu qozoqlarnikimi yo nemislarnikimi desa otaxonam qimizmi qimiz yo'q qozoqlarniki emas yo' nemislarniki ham emas unda kimniki otaxon otniki bolalar <laughs> bittasi o'rtog'iham maqtanibdida kecha bitta xotinimni наглы urishib tashadim deb Yo'g'i, nima deb urishding короче men yo'limdan kelib idish tovoqlarni yuvib qo'ying deydi tur yoq dedim hali kirlar yuvib bo'lganim yo'q yu. bitta erkak uyidan shoshib pishib chiqibdida ko'chaga bir yugurib ketayotsa ko'ziga nimadir ko'rinib ketibdi kimsan desa halgiham man sani ajalingman debdi Sen hozir uydan shoshib chiqding lekin telefoning uyda qolib ketdi ayni paytda telefoning xotiningni qo'lida hamma narsani bilib bo'ldi nima qilasan uyga kirasanmi yo tinchgina man bilan ketaverasanmi hozirgi kunda e'tibor bersangiz aksiya degan narsa juda yam bir rivojlanib ketdida qayoqqa bormang aksiya degan yozuvga ko'z tushadi misol uchun bir kiyim do'koniga ham kirsangiz yozib qo'yabdi bizda aksiya agar bitta futbolka xarid qilsangiz ikkinchisini tekinga beramiz yoki bitta shim xarid qilsangiz ikkinchisini tekinga beramiz deb yozib qo'yyibdi hamma yoqda shu endi tasavvur qiling rostdan ham hamma yoqda shunaqa aksiya bo'lsa hamma narsada shunaqa aksiya bo'lsa zo'r bo'lar bo'larkanda <laughs> hozirgi kunda e'tibor bersangiz aksiya degan narsa judayam bir rivojlanib ketdida qayoqqa bormang aksiya degan yozuvga ko'zi tushadi misol uchun bir kiyim do'koniga ham kiring yozib qo'yibdi bizda aksiya agar bitta futbolka xarid qilsangiz ikkinchisini tekinga beramiz yoki bitta shim xarid qilsangiz ikkinchisini tekinga beramiz deb yozib qo'yishibdi endi tasavvur qiling hamma joyda shunaqa aksiya bo'lsa hamma narsada <laughs> zo'r, zor bo'lar ekan lekin roddomda zo'r bo'lar ekan deb ota xursand bo'lib kelyapti o'g'il ko'rdim deb bir payt doktor ham bolani olib chiqyapti ates malades keling qani o'g'ilchani oling qani e rahmat deb ota ham o'g'lini shuna olib ketyapi dsa doktor ham ey shoshmang qayerga ketyapsiz ikkinchisini olmaysizmi bizni xotin bitta tuqqani yashang sizni xotiningiz bitta tuqqan lekin bizda hozir mana aksiya ketyapti bitta tuqsa ikkinchisini tekinga qo'shib beramiz zo'r bo'lar ekan a yoki masalan tish doktorga borsangiz tishizni oldirgani do'tir man mana shu tishimni olib qo'ying desa doktor ham ho'p o'tiring deb o'sha aytgan tishini olib keyin sekin yonidakina olib qo'ysa tushunmadim doktor nima qilganingiz bu ye man sizga bitta tishimni oling dedimku o'zigizni bosing o'pkangizni bosing mana yozib qo'yamiz katta qilib bizada aksiya mana bitta tish oldirsa ikkinchisi tekin yopib qo'yamiz tavba qildib ikkita tishi bor odam borsa tish doktorga bittasini oldirgan bechora keyin yig'lab chiqib ketadimi xafa bo'lib chiqib ketadida lekin eng zo'ri agar shunaqa aksiya bo'ladigan bo'lsa eng zo'ri mana bo'ydoq yigitlarga zo'r bo'lar ekanda tasavvur qiling to'y kuni yigit o'tiribdi ikki chetida ham kelin bittasi oq libosda bittasi qizil libosda o'sha qizil libosdakisa aksiya do'ziham qo'yishibd atta qilib bantikka aksiya deb zo'r bo'larekanda endi shunaqa bo'ladigan bo'lsa endi mani qiziqtiradigan narsa to'ydan keyin kelin kuyov bilasizlar chimildiqa kirishi kerak endi kuyov ikkita agar kelin bo'lsa nima qiladi u ikkita kelin kiyin nima donnoza kiyib o'ynaydimi qaysi biri yutsa o'sha birinchi bo'ladida albatta hazillashib gapiramiz bizni shu niyatimiz tilagimiz shu sizlarni ozgina bo'lsa ham shu kayfiyatglarni ko'tarsak biz albatta xursand bo'lamiz yaqinda bir kino ko'rdim o'zbek kinosi nomi esimda yo'q xullas yigit uylanadi to'ydan keyin endi kelin kuyov chimildiqqa kirishi kerak bir payt kuyov chimildiqqa shaxmat olib kiradi shaxmat olib kirib kelin bilan birga shaxmat o'ynaydi endi kuyov shaxmatchi bo'lgani uchun chimildiqqa ham shaxmat olib kirib kelin bilan birga o'ynaydi endi tasavvur qilib ko'ring hamma shu o'zini kasbidan kelib chiqib chimildiqqa kiradigan bo'lsa zo'r bo'lar ekanda misol uchun masalan futbolchi uylansa nima qiladi chimildiqqa kirib kelinga qarab qani turing qani hozir man sizga gol uraman deydimi yok bokschi uylansa nima qiladi u davay man etlarni kiying hozir boks tushamiz deydimi lekin eng zo'ri man moshina purishlar boru moshina olib sotadiganlar shular uylansa zo'r bo'lar ekanda tasavvur qiling shunaqa bir yigit uylanib qolsa to'ydan keyin chimildiqqa kirib kelin o'tirgan bo'lsa kelinni atrofida aylanib ushlab ko'rib manga qarang kraska rодной o'ziznikimi yilingiz nechi sizni o'zi ikki ming beshmi yo'g'e qancha yurgansiz desa kelina voy man yurmaganman yo'g'e yurmaganmish a bu yurmaganman deysiz balonlaringiz lisi bo'lib qolibdiku motor joyidami ishqilib Kapat da kan, kan. Oho! Bu, arayında gem çıkkan mısınız? Bu aynı mı de gelmez bu? Soru yapma aynı, de bu. Maya kadar ne çıkışı aynı gelmesinizde o aynı mı de gelmez hiç kim aynı mı Hiç kim İyi. Bu maya kadar ne de Benzinde mi yok, gazda mı? Metanda mı? qani orqa bagajingizni oching qani gaz balonni ko'raylik nechtaliku oho oh, gaz balon ham tutab ketibdiku shunaqa bo'lsa